Assalomu alaykum, hurmatli opalar, singillar. Mana shunaqa 200 grammlik sovunlar va undan tashqari 10 millionga sizga корейский qimmat kosmetikani olib kelganmiz. Endi kelmasangiz bo'lmaydi magazinimizga. Bularni yaxshi yaxshi sifatlilari hammasi. Xudo xohlasa. Так, bunaqa narsalar. Bunaqa narsalar. Bular turi ko'p, hali chiqarib bir chekkadan xudo xohlasa video qilamiz, rasm qo'yamiz. Yangiliklarni kuzatib turinglar. 15 mingdan 300 minggacha bo'lgan narsalarimiz bor. Набор larimiz 700 ming, 800 minglik набор larimiz ham bor. Mana uni originali bor. Men buni arzonidan olib kelgandim, 15 mingligidan. Bu hozir originali. Qancha chiqishini ko'ramiz hali.